Yolvormisiz, iltimos mendan mavzu qabul qiling. Uxlab qopman. Meni tabriklasanglar bo'ladi. 3-kursimda 25 yoshimda Medstone platformasida USMLga tayyorgarlik ko'rishni boshladim. Bu kursning eng yaxshi tomoni hech kimga borib yalinmaysiz, yolvormaysiz, iltimos mendan mavzu qabul qiling. Uxlab qopman, unaqa qilib qopman, bunaqa qilib qopman degan bir mulozamatli bir so'zlarni ishlatish uncha talab etilmaydi. Ya'ni paxta qo'yish shart emas. Men ba'zi kurslarda o'qiganman. Doim ularni ko'ngliga qarash kerak, vaqtiga qarash kerak, uzr so'rab yoqmaydi menga xullas kelam. Bu как нормальный platforma. Ingliz tilida, o'zbek tilida, rus tilida olib boriladi. O'tda o'tiradigan adminlar ham, ustozlarimiz ham hammasi normalniy gapingizni qabul qiladi, mavzungizni qabul qiladi, bo'ldi. Boshqa hech narsa kutishmaydi. Ortiqcha mulozamatga o'rin yo'q. Endi yaxshi kayfiyatda o'rganamiz.